Oğlum çetellerde işləb dünya qurganı bilən. Endi sizi qızınızga ishga tushibdi. Baxoningki juda ham ko'p e'tiborli oilalarni qizlarini ko'rgandik. Nasib bo'lgan sizni qizingiz ekan. Xudo xolasa to'yni zo'r qilamiz. To'yni katta koshxonada, to'yxonada qilamiz. Do'st-dushmanlarimiz ko'rib kuysin. Butiklardan eng zo'r liboslardan olib beraman. Xo'sh, keyin bilasizmi, bir narsani ichki yodimdan chiqdi. Nevarangiz, ya'ni farzandini sizga berib ketadi. Mani uyimga borsa, bir o'zi boradi. Yodingizdan chiqmasin, ha? Qizim bilan gaplashib ko'raychi. Yaxshi, boring. Sog' bo'ling. Oy namuncha shakar solding. Bir qoshiq solsang ham yetadi, shirin bo'ladi. Ichurmaysanmi? Suv sari yoqda. Katta-katta tishla. Kelyapsanmi? O'tir. Sovchilar sen so'rab ketdi. Bilaman. Uylanmagan yigitga tegaverasanmi? Ha? Ol bola. Bolasini tashlab ketadi deshti. Xabarim bor. Kimga qoladi bola? Meni ham haqqim bor-ku, baxtli bo'lishga. Siz yaxshi buvijonsiz. Nevarangizga yaxshi qaraysiz, o'zingiz katta qilasiz. Bu ham xudo xohlasa sizga qarashadi. Yoningizda kimdir bo'ladi, oyi. Bor, o'zingiz o'tirmaysiz hovlida. Boy xotinsiz, oyijonim. Dadamdan shuncha mulk qolgan. Mazza qilib shuni nevarangizga ishlatasiz. Birga yashaysizlar, zerikib qolmaysiz. Dadayni mulki bilan ishing bo'lmasin, xo'pmi? Oyi. Dadayni mulki bo'lsa, dadayni birini ikki qilgan mana men bo'laman. Tushundim, oyi. Lekin birinchi turmushim bo'lmadi. Nimaga unday bo'lganini ham yaxshi bilasiz. Shu odamga tegasan. Shu bilan baxtli bo'lasan deganingizda gap qaytarmadim. Xo'p dedim. Tegdim. Oqibati baribir baxtli bo'la olmadim. Opalaringga o'xshab, agar tinchgina o'tirganingda, oyi, bo'ldi. O'ynashlarga chidashim kerakmidi? Voy, uygacha olib keldi-ku. Mana yurib-yurib o'lib ham ketdi. Ajab bo'pti. Agar chidab o'tirganingda, hozir boyvachchagina beva bo'larding. Oyi, bo'ldi. Boshqa hech narsa demang. Yoqimli ishtaha. Vay, menga qara, Sobir. Ye,
qanaqa noinsof bo'lasan, ha? Har oyda boshida deb kelishganmiz-ku, nima olib kelmayapsan endi? E, meni ishim yo'q. Olib kelgin, xo'pmi? Davay, bo'pti. Xo'p. Bo'lmasa ijaraning haqqini beradiganga berib yuboraman do'konni. Sen bilan bo'ldi. İşlemeyman endi. Ha. Bo'pti. Voy, menga qaragin, ha? Nimaga sharillatib suvni qo'yyapsan? Shu krossovkani bir tog'orga solib yuvsang bo'lmaydimi, ha? Almasi ham tezroq yuvgin. Ana u cho'chib ulgur chirpirab aylanib yotibdi. Oyi, pulini sen to'lamaysan-da? Oyi, assalomu alaykum. Alaykum assalom. Yaxshi o'tiribsizmi? E, mana ko'rmaysanmi o'g'lingni? Bolajonim. Kel bitta o'ping. Voy. Yaxshimisan? Yaxshi yuribsan, bolam? Yaxshimisan, bolam? Eriz yaxshimi? Voy. Nimaga eriz deysan? Dada degan. U menga dadalik qilmagan. Bolam, nimaga dada deydi u? Nima dadalik qilib qo'ydi bunga? Ha? Oyi, bu nima deganingiz? A, undan ko'ra o'rgatsangiz bo'lmaydimi? Muomilasini qarang. A, gapiring, dadam bo'ladi o'sha deb gapirsangiz bo'ladi-ku. Siz erizni qo'yinda yotganda kop-katta bola qilib qo'ydik-da. Ha? E? Erini nima uchun dada deyish kerak ekan bu? Nima, katta qilib qo'yibdimi uni? Yo, yaxshi gapini gapirib qo'yibdimi? Hech qachon dada deb o'rgatmang. Shuni yaxshilab bilib oling. Dadalik qilmagan hech qachon unga. Oyi. Joy, o'zim oyjonim. Qani, sizga rossa shirinlikni olib keldim. O'zi choy ichamiz. Voy, nechu? Joy. E, qo'y. Oyjon. Joy, joy. O'zgina pul berib turing. Voy, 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 voy. Ha, o'g'lingni ko'rgani, meni ko'rgani kelding deb suyini o'tirsam, sen menga pul so'ragani kelgan ekansan. Yo, nimaga unaqa deysiz? Sizlarni ko'rgani ham keldim. Endi pul zarur bo'lib qoldi de, oyi. Pul yo'q. Yo'q. Doim menga kelganda shunaqa deysiz. Pul yo'q, pul yo'q, pul yo'q. Oyi, dadamdan qancha pul qolgan-ku? A, kerak bo'lganda olib turaman-de. Dadayni puli bilan ishing bo'lmasa, xo'pmi? Dadayni puli ko'payishda meni hissam katta. Shundaymi? Senlarda umuman hech qanaqa hissang yo'q. Gapirma dadayni pulini. Qardoq shunaqa qilasiz. Men ko'mayli. Bolaning ahvolini qarang, kiyimini ahvolini qarang. Shu ham oyoq kiyimmi? Kimdan qolgan krossovkani olib berdingiz unga? Voy, qo'ysin-chi endi. Pulini bermaganingdan keyin, olib bermaganingdan keyin bolani menga tashlab ketdingmi? Endi o'zim bilaman. Qanaqa olib bersam o'zim olib beraman. Qanaqa yedirsam o'zim yediraman. Oyi, nimaga unaqa deysiz? A, shu bola katta bo'lsa sizni issiq sovug'ingizdan xabar oladimi? Oladi. A, uylansa kelin shu yerga keladimi? Keladi. Kelinlik bo'lib o'tirasiz hovlini to'ldirib. A, hozirdan mehringizni bering deyman-da. Oyi. Pul kerak. Joyi. Nimaga menga kelganda har doim pul yo'q, hech narsa yo'q deyverasiz. Ana opalarim kelsa hammasiga berasiz-ku. Menga qara. Opalaring bir oyda bir marta keladimi, kelmaydimi? Inki senga o'xshab yetim bachasini menga boqtirayotgan yo'q. Oyi, tovba. Voy, oyi. O'zingiz na berez yetim bacha deyapsizmi? Qanaqa odamsiz o'zi? Qanaqa buvisiz o'zi? O'zi sizni hamma yomon ko'radi. Opalarim ham, pochchalarim ham o'shanga kelmaydi ular. Sizni ko'rgisi ham kelmaydi. U men sizdan xabar olaman. Meni bolam sizga qarab o'tiribdi. Siz bo'lsangiz yetim bacha deysiz. Qanaqa buvisiz, qanaqa onasiz o'zi? Faqat o'zim deysiz. Yo'rgildim. Kelmayman boshqa uyingizga. Voy, kelma. Qadaming o'chsinlar, qorang o'chsin seni. Qilgan yaxshiliklarim bilmagansan. Sitobga rozi bo'lsin, yaramas. Voy, senlar rahmanga. Ona kerak emas, pul kerak, zaiflaslarga pul kerak. Nimaga o'qrayib qarayapsan menga? Sen aslida onangga ham kerak emassan.
Nazir apa? Allamcan. Assalomu alaykum. Kesinle, kesinle. Ormen, yaşımısınız, yaşı oturupsuz mu? Ha. Ardan baklatmışsınız. Rahmet, rahmet. Yakşayam çıktınız. Hoş. Uzun şu mahallege aldızı çıkmakçıydım. Havariz var. Bana ne var ama yalnız uzun usturu yapman. Onu kontrak pulunu tolu yapman, yedirip içeri yapman. Şu az günü bu seyem mahalle yordan birseydi. Aytik egen de hocayınım triliydi. Asa yordan mı stikken o yendi. Sileyem ne bu karaş koysayla yaman bu mahta. Niye? Nasıl yapı? Maddi yordamga ihtiyacımız yok ki. Ola verse bizi ruhatteyem uzaki tok aileler katardı tursayız. Niye? Ama ayeti yapanasız ki yalnız uzun şu oğlumunu usturu yapman de. Mayla abla bu mesela siz ertege mahallege çıkın o şehirde bafurçuyla gepleşemiz. Bapta. Hazır bir mesele bile aldız ki geldim. Hoş. Bu ne verengiz uyudan? Ha uyudan. Bu ne verengiz bir begene kız bilen bolalar maydançası da şu bolalar da ruh parası oturup alıp sigara çakıp oturuyormuş. O şenge bir hatta adam tembih vergeneyken bu ne verengiz kotor olmayı müşlaşıp yetişipti. Çünkü o siz bir nazaratı olas mı dikke geldim? Nasır! Nasır dedim! Yakki yaramaz. Sen ne işler kuyurupsan oza ha? Ben yakarım, yakki. Yakarım o. İyi. Bana ahval. Abuz kanikede oturgen bu sa. Ha? Buralda urmagen bu sa. O kapkatta adam o kızdayı bölüp demeyem onu. Gözünü kokartırıp koyup de. Ya Nazir Efe siz o adamın ya ahvalını bir köreyin. Siz şu adamın tarafını alıyapsız mı? Demek siz uşak adamını adamısınız. Ya o menge begene ki ya. Hammaga barabar bo'lish kerak. Ye menga qarang, ustingizdan yozaman. Uni ham ustidan yozaman. Hammani qamataman. Mayli, mahallaga chiqing, o'sha yerda bafurda gaplashamiz. Mahallaga ham chiqib yubar, to'g'ri melsa qara. Prokuraturaga baraman men. Qarab turginsanlar. Oyinga. Assalomu alaykum rais aka. Sizni ham ko'radigan kun bor ekan. Ha, tinchlikmi? Menga qara yaramas. Sen haromni qachongacha meni mana shu ahvolga solib yurasan? Mana shu meni tengimmi? Mana shu chigirtka meni tengimmi? Kelib menga shunaqa gaplar gapiradi, ha? O'z zo'rga yurgan bo'lsam, sen yaramasdi. Onang tashab ketdi. Otang yo'q. Bitta menga kuning qolgan. Pul soraysan pul beraman, narsa soraysan narsa olib beraman, yana nima kerak senga? Tirikli o'ldirmoqchimisan meni? Ha? Uni o'zi boshladi. Yo'q. Menga qara u. Menga qarasan yaramas. O'zi boshlagan bo'lsa, ha? Sen qachonki meni charmanda qilasan sen yaramas, flops. Men qo'shnilarni ko'rmaysizmi? Ana o qurilishni qarang, tir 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 kuni bilan tuni bilan tirilladi. Menga umuman uyqu bermaydi. Ular ham o'zini ishini qilyapti-ku aytaman. Ana qo'shini qiladi, nimaga? Bizani yonimizda da qiladi. Shu mahallada ko'chib ketib qutilaymi? Mana qo'shnilarning mashinalarini qarang, qator qilib. Mana eshigim oldida nima bor? Va uyini yoniga qo'ymaydimi? Men videoga olib, buni hammasini tarqatish uchun chiqdim, telefonim bilan chiqdim. Qo'yadi-da yo'l bo'lganda ekan. Yo, uzoq. Voy, nimaga mana eshigimni tegiga qo'yadi? Mana janjal eshitibsizmi? Yon qo'shnimni xotinni qarang, ovozini qarang buni. Bir qo'shnisi bilan, bir ayollar bilan, bir o'g'li bilan kuni bilan janjala. Umuman menga uyqu yo'q, tinchlik bermayapti, uxlashga mumkinmi menga ham? Yo, bularni urishiga sizning nima ahamiyatingiz bor bularni urishiga? Yo, nimaga ahamiyati bo'lmas ekan? Mana uyinga kirib eshitib ko'ring, baqir chaqir shundoq eshitilib turibdi. Mana yuring. Voy, yuring, mana eshitib ko'ring. Shundoq ham eshitib turibman. Eshitilmayapsiz, e'tibor qilmayapsiz. Chiqinglar, mahallaga chiqing, o'sha yerda gaplashamiz. Sen bir-bir aytorsan. Hayt kancha xola, Turjonga aytganingizdek bir badavlat oilani qizim topib qo'ydim. Voy, baraka top. Qanaqa qiz ekan u? Ota-onasi kim?
zavodlar bor, juda ham o'ziga to'q oila. Ham pishirib qo'yganman. Yoshlar uchrashib bir-birlariga ma'qul kelsa, uydagilar rozi. Yasha. Ishimni yengillashtiribsan. Ola, faqat qo'lda bir nuqson bordi. Qanaqa nuqson ekan u? Asli yoshligida yiqib qo'yishgan. Shu sababli go'xida qanaqa kasallik qo'zib qoladi. Ay ish qilib tug'ma emasmi kasali? Aytyapman-ku, yoshligida yiqib qo'yishgan deb. Onasi qizini turmushga chiqsa tuzalib ketishi mumkinligini aytyapti. Ha, unda bo'lsa kelin qilaveraman. Aytgan qizi onasiga. Yigit bilan qizni uchrashtiramiz. Xo'p, xola. Yaxshi ish qilibsan. Endi bir kelgin o'zing ham. Ha? O'tiramiz. Xudo xola. Gaplashamiz. Kelaver. Bo'pti, so'rab qo'yib meni. Nosirjon? Kel bola. O'zim o'rgilay. Qayb qoldingmi? Mana. Men bugun bir xonadonga borib zo'r qiz ko'rib keldim. Oppoq paxta dey. Mana bunaqa qiz. Ota-onasi ham badavlatgina. Nega ular rozi? Sen nima deysan? Ha? Nega menga aytmadingiz? Senga hisobot berishim shartmi? Ana xolalaringni qara. Aytganimni qildi, baxtli, taxtli bo'lib yashashyapti. Seni ham o'zim uylantirib qo'yaman. Yoqtirganim bor. O'shanga uylantirsiz meni. Sevgan qizingni ota-onasi nima ish qiladi o'zi? Otasi bir korxonada qaruv bor. Onasi shifoxonada sanitarka. Tushunarli. Endi senga qo'shib uni ham boqar ekanman-da. Bekorlarni beshtasini aytibsan. Shundaymi? Bu nima qilganingiz? Voy, yana nima bo'ldi? Yana nima janjal ko'tarib keldingiz? Nimaga unaqasiz? Menga aytmasa o'g'limni uylantirib qo'ymoqchimidingiz? Yana kasalmon qizga-ya? Agar opam aytmaganlarida men bilmasdim-ku, oyijon. Voy, nima kasalman bo'lar ekan? Ota-onasi aytdi, yoshligida yiqitib qo'yganmiz, tutqana bor, ozgina yerga tetsa yaxshi bo'lib ketadi dedi. Shu gapniga ishonib o'tiribsizmi? Voy, sen nima daxling bor bu bolaga? Ha? Voy, nimaga buni tashab ketding-u, endi xo'jayinlik qilaman deysan san? Bor. Menga qarang. Bor, tug'ib olganda undan keyin xo'jayinlik qil o'shanga. Agar men tashab ketgan bo'lsam, hayotimni to'g'irlash uchun qildim, chunki meni birinchi turmushimni siz buzgansiz. Bu bola meniki, men tug'ib qo'yganman buni, siz emas. Oyi, shuni tushunishingiz kerak. Voy, hamma pullaringiz, ko'zlaringiz qo'rqib bo'ldi-yu. Voy, qani shu to'xmatlaring ham bormi menga? Voy, oyi. O'zing tursin sayin. Bo'ldi qiling. Sen yaramas ekansan. Seni tug'maganman. Bo'ldi qiling. Bergan sutimga ham rozi emasman. Yo'qol. Shu bolani men o'zim uylantirib, o'zim baxtli qilaman. Ana endi meni eshiting. Oy, tuqqa onamas bilib qo'ydi. To'yini o'zim qilaman. Boqqa ona. Bolamga aralashmang. Hayotini buzmang. Meni hayotimni buzganingiz yetar. Bolam o'zim. Hech qachon seni onamda tan olmagan olmaydi ham bilib qo'ygin. Borgan joyinga bor. Qirilib ketgur. Qilibsam. Shpakalovkani yuvganmi o'zi? Yosig'ingni yopishib qolmadimi? Uyda kim bor? Uyda hech kim yo'q.
Bari mi? Öç kasam. Uzun çıkamam. Öptüm onası barıp telefon kadar nasıl? Kiyardım, tellala olardım, restoranlarga borardım, yana bilmadım. Kalta öyleysen. Çetelik git oradan ben. Yenisi. Çetelik git oradan ben. Beni hiç kim görmeydi ki. Biz o takım iyiydi ki. Çoğalarda mazzak yürgen bana. Niye ki? Seni alıp giderdim. Şeytan yok demeye çizgi. Esselamu aleyküm. Bu can. Ne bala? İçip geldiğime. Yok. Ne demek içip geldim? Kaç. Tek sorma. Çerçemediyiz mi? Sizden bir nasıl sormak çiğdim. Bilemen ne soruysa. Az yine pul gerek idi. Senlerge pul bulsa bolda. Yok pulum. Çın değil mi? Yok pulum. Yok al. Bileme. Bar pulumuz. Çünkü pulun ne kılas? Kattıyken o şey pul. Ha? Nukul dadamdan koygen pul diysen. Kattıyken o şey pul. Kanı kursatçı benim varım, kolay için şapıldan. Siz bilez kattalı günü. Buna kadar şun çöpüyor. Ya görüz kap biter mi diz? Sanki fakat görgü borsam oldu. Sen iplas çıkıyor gen bu sen yok olman yandan. Hop mu? Ya bir şey kur... Şey mi oldu sen ipe? Laf. Kaç! Yalan şaşırınca.
Soraganim azgincha pul edi. Ayni vaqti. Hozir. Hozir men bularni boqlayman. Alo. Militsiyami? Qo'shni muyida janjal bo'lyapti yana. Tez kelinglar. Ha, ha, ha. Paxtakor 69. Hop. Endi men sizlarga ko'rsatib qo'yaman. Qayerda pul? Pullarni qayerda? Sen hiç kimin kerak emassan. Sen baribir aytarsan. Bugunning kuni. Seni hoşuna gitti. Ha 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 ha!